Menga ishonishingiz mumkinligini aytgandim. Sen borku, juda xavfli qiz ekansan. O'tir. Endi navbat meni istaklarimga. Marhamat, nima xohlaysan gapir. Menga shunaqangi qimmatli narsa olib keldingki. Otam Karaso va Mahmud afandining o'g'li Shahzoda Sabohiddinni qayta chaqiramiz. Ular bilan hamkorlik qilasiz. Ha. Hammamiz birga Abdulhamidni ag'darganimizdan keyin Ismoil Posho podshoh bo'ladi. Mahmud Posho Sadr Azam, Shahzoda Sabohiddin esa yangi tizimning boshlig'i bo'ladi. Xo'p, sen bilan otangchi? Biz Isroil davlati tuzilmaguncha to'xtamaymiz.